the plants and trees. He created the birds and bees. He created the oceans and seas. Some of his many bounties. He made us one. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Maqsadiki sizlarga o'xshagan miskinlarga, Alloh sizlarga bandalarga yordam qilib, ko'nglingizni ko'tarib, sizlarni duolaringizni olib, Alloh roziligiga erishish hammalarimiz umidi. Gunohlarni Alloh taolo kechirishligini so'rab, mana shu ishlar orqali. Sizlarda yaxshi mazlum insonlarga, Alloh sizlarga bandalarga qo'ldan kelgan yordam qilishadi. Inshaalloh sizlarni haqqiga duo qilasizlar. Alhamdulillah. Xudo xolasa qo'ldan kelgancha harakat qilib, yaxshi insonlarni muruvvatini sizlarga yetkazib, Xudo xolasa. Joylar tayyor ekan o'zi, harakat bo'lib qo'yilgan ekan. Deputatga ham e'lonlayapman, shu lozim bilan shuni bitta xola bo'lsa ham qilaylik. Alloh umidimiz Allohdan, qo'ldan kelgancha harakat qilib, Xudo xolasa ketgan Allah qodir o'tirarlik qilib xona uyam so'rayman. Xudo xolasa. Xudo bo'lib turasizlar. Inshaalloh Alloh gunohlarimizni kechirsin. Hammamizga tavfiq bersin. O'chaqadan jallar sog' bo'lsin. Alloh Allohga shukr.